Hazır şey Üçtepe araba desten çıkıp en hazır geldim. Sağlığı hakkında akbaratı yok. Lekin sud bobot diyor. Lekin bize ki hala toluğu akbarat bir mi yaptı? İgnor kılışı attı. Hemen her sarı mesela okunu bilen uşatta bulduk. Kopçiliğinde negatif çilegi şu naka bayram buldu. Gruppada. Kopkini gruppalada. Herkes boktanla yazıştı. Lekin sudlanışı fakat 195. madde bilen buldu. Bu da paranografik hullası yok. Bu narsa ben aprovizasyon kıyganım yok hiç kimge. Bu narsa çıkışı mümkün emmez. Bu fakat yine şu babura abrosun tukşke karatılgen narsalada bilemem. Bu narsa ana. Şahsen uzunuzu keçe uşattı bogenmez. Ben şu holat buluşudan avval kir bordum. Keyin tugagandan keyin şu men borganda uzun babur olib ketishayotgan ekan. Pepsi mashinasiga ham, Gain mashinasiga ham olib. Xullas faqat savol beringlar, savollarga javob berishga harakat qilaman. Sababi uzr tingan quru bo'lgan. Ko'p gapira olmayman. Ertalabdan to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Ertaga Xudo xolasi padrom ne bir hamma narsani bilib turib nima qilishga harakat qilaman. Assalomu alaykum. Bobur, alim Bobur ekasiz. Tinchmisiz aka? Men o'zingizga ham necha marta qo'ng'iroq qildim bugun aka. Maksimalniy harakat qilyapmiz. Nima deydi olib chiqib ketishga endi mancha chiqarib yuborishmaydi sababi уже bilasizlar ko'pchilik juda yaxshi ko'rishini bitta bironta noto'g'ri ma'lumot berilmaganda hamma narsada misol Bobur bilasizlar umniy hamma narsani qonuniy qilishga harakat qiladi. Даже o'zim oldimda yursam kecha YouTube kanalimga chiqardim video o'sha 1 soat oldin olinganda o'sha holat bo'lishidan aynan ofisdan chiqib ketish holatidan 1 soat oldingi vaziyatda biz bitta prema efir qildik ya'ni avtoblogerlar nimadan norozi yoki avtoblogerlar nomini sotib yurgan ba'zi bir nima deydi blogerlar deymizmi ularni trollar deymizmi shunaqa insonlarga atab turib post qiluvdik. Yana bugun ijtimoiy tarmoqlarda tarqalyapti. Bobur ko'proq bloger ekanligiga urg'u berilyapti. Sababi bizada blogerni himoya qiladigan hech qanaqa qonun yo'q, lekin jurnalistlarni himoya qiladigan qonun bor, lekin bu narsani urg'u berilmayapti-da. Bobur ofitsialniy jurnalist, ya'ni biz hammamiz xabaringlar bormi, yo'qmi, kimdirlar xabari bor, u yerda biz anaqada ishlaymiz. Taftish o'z axborot agentligida maxsus muxbir lavozimida ishlaymiz. Davronbek Norqulov rahmat aka, Davron negativchilik e'tibor bermay rahmat aka. O'shanga e'tibor berganim yo'q, hech kimga kirganim ham yo'q nimasiga. Bobur aka Alimbayev, Bobur aka, xullas hozir verayotgansiz 15 sutka ketdi degan narsa bo'lyapti, lekin men o'ylayman bu asossiz narsa. Endi sud ham ochiq bo'lgani yo'q, bizani kirgizishmadi. O'sha yerda ertalabdan beri xabaringiz bor, o'zimiz o'tiribmiz, aka, nima qilyapmiz? Ana Zohid akam rosa telefon qildilar, necha marta telefon qilib hol ahvol so'radilar. Avvalo hol ahvol so'raganlar uchun katta rahmat. Ko'pchilik juda telefon qildi. Endi kimdir telefonini ko'tara olmadik, kimdir telefonini oldik, kimlar bilandir gaplashdik. Xullas kecha olingan videolar hali taqdim qilingani yo'q. Shuning uchun bir narsa deb nima chiqarmanglar. Agarda pornografik material bo'lganda aynan shu masala bo'yicha ham sudda ko'rib chiqilar, lekin bu yerda asos yo'q, bu yerda pornografik faqatgina Bobur obro'sini tushirish maqsadida berilgan narsa hisoblanadi.
Umid opa, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Endi bu yerda aynan men deb haqorat qilmagan, faqatgina o'sha yerda gapirilgan gapi, mani o'g'lim men bo'lmaydi deb gapirilgan. Endi mani ham ishchim bo'yicha endi ustida men turmaganman. Men yana bir marta aytaman, men keyin bordim. Menga telefon qilishdi, o'sha nimada maqsadda o'tirgan mashaqa to'polon bo'lib ketyapti. Keling, bu narsa qiling. Men ko'pgina holatlarda vaziyatni yumshatish uchun boraman ko'p joylarga. Aynan borgan paytimda mana shunaqa gap gapirildi. Endi To'xtaniyoz otani kalbasasini yesin degan gap to'g'rimi? U narsani Bobur chiqqandan keyin bilib olamiz, Sardor Uljayev. Men hozir u narsa haqida bir narsa deya olmayman. Hozirgi vaziyat haqida qanaqadir savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, savollaringizni berishingiz mumkin. Mana o'sha o'zimni bilganim darajasida sizlarni savollaringizga javob beraman. Assalomu alaykum, Jahongir, yaxshimisiz? Gayipov. Chilonzorda uchastka yo'q. Bitta yo'q, unaqa kerak emas. Yo'q, u Absamatda siz ham o'zimizni biladigan nimalarimiz bor, u yerda nima bo'layotganligini. Jahongir Gayipov kottaga chiqishga harakat qildik. Bugun sal mazalari yo'q ekan, xudo xolasa ertaga yana bir qo'ng'iroqlashishga harakat qilamiz katta bilan. Xudo xolasa yordam beradilar degan umiddamiz. Aynan bu narsada avtoblogerlarni haqiqatdan hozir himoyaga olmasa, mancha bo'lmaydigan bo'lib qolyapti. Tabi ergashib dog'da bo'linglar bo'ldi. Bu yerda odam yig'ish yo boshqa narsa xohlamaymiz o'zimizni. Shuning uchun iloji boricha kamroq axborot tarqatishga harakat qilinyapti bu yerda. Davron, rahmat. Qanaqa ko'tariladi o'zi bilmadim. Lekin maksimalni harakat qilishyapti, obro'sini tushirgani. Mayli, u kimlar ko'pgina troll profillardan ham kirishyapti Telegramda. Ochiq gap gruppalarga ham kirgim kelmay qoldi. Hozir faqatgina bitta kiradigan bo'lsam, hamma o'sha narsani so'rayapti, nima bo'lyapti, nima yo'q deb. Hozir bir narsa deya olmayman, to'g'risi ochiq gap bir narsa deyishim mana bu yerda qiyin. Umid opa, Shohruxga ham boya chiqqanman. Lekin hali ham javob berilgani yo'q. Abdurahmatov Pavri polda o'tirishiga mancha Bahodir Bratta videosi izoh berib bo'lindi u narsaga. Jaloliddin Xudoyberdiyev u narsani tarjimasi bizada yo'q. Xo'p, hurmatli kuzatayotganlar, o'sha bilganim darajasida javob berishga harakat qilyapman. Hamma narsani endi mana u yerda polda o'tirishiga yo boshqa narsaga qanaqa izoh beraman? Ichkarida bo'lmaganman. Mundoq ba'zi birlar aytyapti, kameraga olmayapsanlar. Qaysi ro'vdagi siz telefon bilan kirgizadi. Sunnar aka, assalomu alaykum. Yana bir marta sizni holatingiz esimga tushib ketib qoldi aka. Shu joyiga sizda ham bo'luv deysizda bo'lsa unaqa narsa. Tabirgash, rahmat kattakon aka. Bizani qo'limizda faqat hozir duo qilish keladi, bo'ldi. Boshqa narsaga hozir aralashmayapmiz. Sababi aralashganimizni endi nima deydi, yuridik tashkilotlar aralashyapti. Hozir mana taftish o'z AOKga hamma yoqqa zapros berildi. Qani endi bular hozir javob nimasini kutamiz, qanaqa javob beriladi o'sha narsalarni.
Ko'proq urg'uni biz jurnalist bo'lganiga bobur berishimiz kerak. Bloger emas, o'sha oldin avtobloger edi, hozir biz nimaga maxsus deyilyapti? Aynan mana mana shu soha bo'yicha ishlaganimiz uchun maxsus deyilyapti. Ya'ni faqatgina o'sha avtomobil yo'l sohasi bo'yicha ketgan umumiy masalalarda aynan biz nima qilib yoritib boramiz. Misol shu gain temasi bo'ladimi? Transport vazirligi inspektorlariniki bo'ladimi yoki yo'li temasi bo'ladimi? Shunga biz yoritib borganimiz uchun maxsus muxbir lavozimda faoliyat yuritamiz shu yerda. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'linglar. Harakat qilaman ertangi vaziyatni bilib turib, yana axborot berishga yoki yana qanaqadir premyer efir qilishga. Voy soat 10 da dedim, 10 da rahmat kattakon, o'sha kunuzdan ham Alisher aka keldi, Ruzoxonov. Hozir kunuz ishlaydimi, bilmadim. Telefon qildilar vaziyatni bilish maqsadida. Tashrif buyurishdi, ko'pgina o'sha ommaviy axborot vositalari xodimlari. Xudo xolasa maksimalni harakat qilamiz. Nima deydi, apellyatsiyaga beramiz, boshqa qilamizmi, chiqarib olishga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat hammaga.